Ava Oq. Besh karralik himoya. Harakatlaring erkinligi. Nivea. Teri uchun. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Hey! Menga qara. Tekin tamola. Yana qancha yashamoqchisan bu yerda? Ay? Nechki ketib kelgandilaring? Qachon ketasizlar, a? Ay? Mana bu nogiron kim bilan kimga kerasan? Kiming bor yoning oladigan seni? A? Turqingni qara, o'tirishingni qara. Kimsan sen? Na mundo yordaming tegadi. Na boshqa. Men bu yerda yotaveradi, jonimga tepib ketdi. Senga gapiryapman. Narsalaringni yig'ib qo'yinglar. Qayoqqa borishadi hozir? Meni qiziqtirmaydi. Aralashma. Yo'qol bu yerdan. Oyi! O'chir. Bugun chiqib ketamiz, xolajon. O'chir dedim, yo'qol. Senga 15 daqiqa vaqt. Narsalaringni yig'ishtirginda. Bu yerdan yo'qol. Tushundingmi? Soying gap qolmasin senlarni. Jonimga tegib ketdilaring. Ketamiz. O'zi allaqachon chiqib ketishimiz kerak edi. Mayli. Bugun ketamiz. Ulardan xafa bo'lma, kechon. Ular ham bizga ko'p yaxshilik qilishdi. Ularni ham to'g'ri tushunaylik. Sen xafa bo'lma. Hozir men Kumushopaga telefon qilib kelay. Uy topib bugun chiqib ketamiz. Jahongir. Endi yosh bola emasmiz. Sal yurish turishingni to'g'rilasang bo'lardi. Nima qildi yurishimga? Nima qilganini o'zing bilib turibsan-ku. Faqat kayf-safoga berilib qolgansan. Sal odamga o'xshab yasha. Menga qanaqa yashashni o'rgatma. O'zim juda yaxshi bilaman. Sen aytganini qil bo'ldi. Boya dadinglar bilan gaplashib qolgandim. Jahllari chiqib qoldi. Qaramaysanmi deb menga gapirdilar. Qancha ishlarni vaqtida bajarmayapmiz. To'g'risi ham, to'g'ri. Qo'lingdan hech narsa kelmayapti. Aniqrog'i, o'zing xohlamayapsan. Vaqtingni boshqa narsalarga sarflayapsan. Bo'ldi. Menga nasihat qilmagin. Bo'lmasa, dadinglar bilan o'zing gaplash. O'zim gaplashaman. Anavi qizing paydo bo'lgandan keyin o'zgarib qolding. U qiz haqida gapirma. Bo'lmasam o'rtog'im ekanligingni ham qarab o'tirmayman. Bilib-bilib ishingni qil, bo'ldi. Xo'p? Ortiqcha narsaga aralashma. O'zing bilasan.
Ukeni mashinaga olib tushdingmi? Ha. Olib tushdim. O'ylaymanki, xaltada faqat o'zingizning narsalaring. Hmm? Tekshirib olasizmi? Ishondim. Mayli qizim. Bu xonadonda shu paytgacha hech kim norozi bo'lib ketmagan. To'g'rimi qizim? Mayli. Nima ham derdik? Hamma narsani yakuni bor. Yaxshi bor. Siz ham bergan non tuzingizga rozi bo'ling. Roziman. Oyi, bekor qildingiz-da. Ona qizim. Bu bo'tgan voqeani sen bilan mendan boshqa hech kim bilmaydi. Ha, Sevda, tinchlikmi? Opa, bizni uydan haydab yuborishdi. Voy, nima? Shunga kela olasizmi? Ozgina yordamlashib turing. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lama. Hozir boraman. Hozir yetib boraman. Menga mas'ul tashab qo'ygin. Bo'ldi, yig'lamagin, faqat xo'p. Hammasi joyidami? Yaxshimi? Hozir men seni o'zimning uyimga olib kelaman. Xo'p, mayli. Rahmat, opa. Bo'ldi, xo'p. Doniyor. Bu yoqqa kel. Kelasanmi? Nima gap, tinchlikmi? O'sha kuni gaplashganimizni kumush eshitib qopti. Nima? Hammasini mi? Ha, hammasini. Bilasanmi, o'sha kundan beri menga nisbatan hamma o'zgarib qolgan. Senga aytdim. Shu ishxonada gaplashmaylik dedim. Quloq solmading. Mana eshitib qama. Menga qara, biror narsa o'ylab topmasak bo'lmaydi. Agar tezroq bu ishni hal qilmasak, tog'am meni kechirmaydilar. Bu ketishda haydalib ketishim ham mumkin. Menga qara, bu ishxonada kim bilan yaqinsan? Tushunmadim. Nima deganing bu? Kim bilan munosabating yaxshi? Boshqalarga nisbatan kim bilan yaqinroqsan? Sevda, Adi bilan. Sevda bilan. Sevda baribir hech narsani hal qilmaydi. Adi bilan yaqinsan-a? Gapirsang eshitadi-a? Bo'ladi, yaxshi. Nega so'rayapsan o'zi? Bo'lmasa, Adidan foydalanamiz. Yo'q, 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 aslo. Bunaqa narsa qila olmayman men. Men boshidan aytgandim sizlarga, qila olmayman bu ishni deb. Tog'ayning ishini hal qilishing kerakmi? Iloji yo'q. Endi Adidan foydalanamiz. Adini aralashtirma bunga. Bo'lmasa nima? Haydalib ketishni xohlayapsanmi? Agar haydalib ketsang keyin nima bo'lishini o'zing yaxshi bilasan. Manku mayli, yo'limni topib ketarman. San Anvar akani jiyanisan. Sanga ko'p yordam berganlar. Xo'p, nima qildingsan unda? Xo'p, nima qilib foydalanamiz undan? Mani yaxshilab eshit. Ha, qalaysan? Yaxshi. Mushtari,
Sevda bile qayırdı. Bilmiyim ha. Ketip qolishibdi. Qayoqqa ketadi? Biz kelsa uyda yo'q ekanlar. Ukalari bilan birga chiqib ketibdilar. Shu yetmay turdi. Boradigan joylari bo'lmasa. Ish qilib tinchmikan? Telefonlari ham o'chgan. Qarasing bo'lmasmidi? Aytolmayman de, opa. Hammasiga biz aybdormiz o'zi. Lekin qo'limdan kelmasa-chi? Sani qo'lingdan keladi, eplisan. Bo'pti. Ko'p turmaylik, yana bizni noto'g'ri tushunishmasini. Qanaqa qilib bu ishni qilaman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi nima gap? Tinchlik emas. Sevda opam bilan ukasi uyda yo'q. Telefon qilsam telefonlari ham o'chib. Qanaqasiga? Qayerga ketadi? Bilmayman. O'qishdan uyga qaytsam ketib qolishibdi. Mana xabarim yo'q ishnasidan. Menimcha shu oyim nimadir deganlar shekilli. O'zi shu oxirgi kunlarda mumumib turdi. Ularni birorta bir yaqin qarindoshni ham tanimayman. Shuning uchun sizga aytishga majbur bo'ldim. Ha, shuncha muammo bo'layotgan ekan, nega vaqtliroq aytmaysiz? Shuni ogohlantirsangiz o'zim olib ketardim. Aytmagin deb iltimos qilgandilar de. Mayli. Qayerga borishi mumkin? Bilmayman. Iltimos topinglar ularni. Chunki ukasi bilan qayerga boradilar? Ukasining ahvolini o'zingiz bilasiz-ku. Hammasi mana deb bo'ldi o'zi. Qayerdan olib ketdim? Endi bir kun shurtib turasizlar. To'g'ri, sharoit unaqa zo'r emas. Lekin amallab turarsizlar. Yo'q, opa. Shunisiga ham rahmat. Bir kun tursak bo'ldi, shoshib qoldimda. Kimga qo'ng'iroq qilishni bilmadim. Shuning uchun sizni bezovta qildim. Unaqa dema. Yaqinda shunaqa payt kerak bo'ladi-da. Xudo xolasa yaxshi joy topamiz. Keyin o'sha yerga ko'chib o'tasizlar. Xolas, bir narsa o'ylab topamiz-da. Sen siqilma, xo'p? Bo'lmasam, sen ukin oldiga kiraver. Dorilarni o'zim olib kelaman. Rahmat opajon, o'zim chiqib kelaman. Sizni ham ovora qilmay, shunda ham ko'p bezovta qilib qo'ydim. Ha, mayli. Ehtiyot bo'lib borib kelgan unda. Ko'chani boshida dorixona bor. Xo'p. Nima gap, Jahon? Ana yerga to'yiq qachon topasan? Urusam shunaqa qilib. Nechko o'tib ketdi oradan. Sen bilan kelishdik-ku axir. Biroz vaqt qo'yib beramiz dedik. Kuzatamiz dedik. Kuzatish kerak emas. Tezroq hal qilish kerak. Boqo. Yoki qo'lingdan kelmasa ayt. O'ningga boshqa odam olaman. Nimaga buni qilib qolding? O'zingni bos bo'ldi. Nimaga asabiylashyapsan? Bo'ldi, topamiz. Nima muammo? Top bo'lmasa, top.
senga bir kun vaqt. Erka toyi oyog'imni tegib olib kelasan. Yoki do'stligimiz uziladi. Sevdo qayerda? Qayerdan bilay? Nimaga bilmaysan? Sevdoni sen olib ketgansan-ku. O'zingni bosib olay. Uyingga olib ketganding, ja mehribonchilik qilib qarayotganding. Nima, epla olmadingmi? Menga qara. Sen otasidan qolgan uyni olib qo'yganingdan keyin qarayman-da. Shuncha ishdan keyin uyalmasdan gapirayotgan gapingni qara. Sen erkakmisan? Vijdoning bormi? Bola chaqang bor-ku. Men otasidan qolgan uyni olib qo'yganim yo'q. O'zingcha sen menga unaqa qahramonchilik qilmagan. O'zingni bosib olgan. Qani jiyanim? Agar jiyaningga bir narsa bo'ladigan bo'lsa, men seni militsiyaga beraman. Sen bilan keyin boshqachasi gaplashamiz, tushundingmi? O, maras. Agar unga biron nima bo'ladigan bo'lsa, men sen bilan boshqacha gaplashaman. Uni bunaqa bo'lishida sening ham aybing bor. Ko'ramiz. Qahramon. Adi, Alavron. Seni qidirib yurgandim. Tinchlikmi? Nima qilyapsan bu yerda? Bugun ot bo'lmoqchi edim. O'shanga. Menga qara. Qo'l ostingdagi ishchilarni hammasini yaxshi taniysanmi? Ha, yaxshi taniyman. Nega? Layloni-chi? Uni ham yaxshi taniysanmi? Ha. Tinchlikmi? Ja yaqin ekansan deb eshitdim. Yo'q. Bu nima degani? Hamma qatori u ham amaliyotchi. Hech narsa yo'q. Yo, biron gap eshitdim. Mayli, ishini qilaver, keyin gaplashamiz. Oyi. Shu muammolarga kirishimiz shartmi? Hozir Sevdo bilan amakisini o'rtasida nima bo'lganini bilmaymiz. Balkim amakisi rost gapirayotgandir oyi. Balkim Sevdo. Chunki hozir qaysi biri to'g'ri ekanligini bilmaymiz-da oyi. Biz ularning oilasidagi muammo oilasidagi vaziyatdan umuman xabarimiz yo'q. Sevdoni ham yaqinda tanigan bo'lsang. Shunga nima qilas, ortiqcha muammolarga aralashib. Mayli, nasib qilgan bo'lsa kelin qilarmiz, bo'lmasam yo'q. Nigora. Men bu qizni kelin qilish uchun yordam berayotganim yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchidan esa. Sen bilan biz yordam bermasak. Sen ham bir gap bo'lar desang. Men ham shunaqa deb tursam. Men ham menga nima deb tursam. Unda bu yetimlarga kim qaraydi? Bu bechoralar ko'chada xoruzor bo'lib qolmaydimi? Buni ustiga ukasini ahvolini qaragan. Payti kelsa hattoki bir butun oila ham ukasini dori darmonlariga pul yetkazib berolmaydi. O'zing bir o'ylagin, qancha xarajatlari bor. Bitta qiz boshida
shuncha muammolar bo'lsa. Bechora qiz qaysi birini qilsin? Qaysi biriga ulgursin? Yordam beramiz-da, qizim. Ertaga yordam bermasak, pushaymon bo'lib qolmaymizmi? Qizim, unaqa dema. Savob bo'ladi. Ha, endi momolarga kirmang deyman-da, oyi. Mayli, qizim. Qanaqa momo bo'lsa ham, o'zim hal qilib beraman. Men sevda uchun hech narsadan qaytmayman. Bu qiz uchun hamma ishni qilishimiz shart. Bo'lmasa o'zimni hech qachon kechira olmayman. Ha, oyi, to'g'ri. Odamlarga yaxshilik qilasiz. Lekin nuqul o'zingiz muammolarning ichida qolasiz. Mayli, qizim. Buni ham mukofotlari bordir. Sen o'ylama. Bu narsalarni o'zim hal qila olaman. Tushundim, oyi. Umarxon, anu zakazlarimni qachon chiqarib yuborasan? Tezroq chiqarib yubor. Pullar tayyor. Kutaman. Xo'sh. Nigina. Nigina, yaxshimisan? Meni zakaz qilgan parfyumlarimni qachon chiqarib yuborasan? Rozi parfyumdan 4 ta tirtgandim. Tezlashtir. Opa, tinchlikmi? Tilla, atir. Birorta odamga sovg'a qilmoqchimisiz? Yo'q, o'zimga. Ha, men o'ylabmanki. Nima deb o'yladi? Balki menga sovg'a qilasmi deb o'ylabman. Ha, senga hami? Beraman, beraman. Aniqmi? Aniq. Qara, o'sha yerni qaragin. Qaysi biri yoqsa olib ketur. Voy, rahmat, opa. Bularni hammasi yoqyapti menga. Faqat bittasini ol. Unda shunisini olaman, bo'ladimi? Bo'ladi. Bugun sahiyman. Opa, uyizam juda ham chiroyli, rosa ham zo'r. O'zi bolalikdan boyvachchaga turmushga chiqishni orzu qilardingiz. Qarang. Shu kunlar ham peshonangizda bor ekan. Sizga rosa ham havasim kelyapti. Orzu qilsang, sen ham erishasan. Havas qil, hasad qilmagin. Havas yaxshi bo'ladi. Qiynalmayapsanmi? Puling bormi? Anu, ering hali ham ishlab yuribdimi otxonasida? Yo, tuzuro ish gaplashib beraymi? Yo, opa, o'zlarining ishlari yaxshi-yu. Maoshlari ham yomon emas. Yomon emas, yomon emas. O'shaning uchun 3 oydan beri oylik olmaydi. Berib qolar, opa. Noshkur bo'lmaylik. Shukr qilib yuraverasan shunaqa. Voy, assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom, ishlaring. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, o'zing yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xola, meni ko'rgani kelibdi, qizim. Ha, voy xola, o'tiravering, o'tiravering. Yaxshi. Mayli. Keng kiraman, oyi. To'xta, qizim. Nima ishing bor? Ha, oyi, ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Pul so'rab turmoqchi edim. Agar xop desiz. Hozir xolani kuzatib olaylik, hal qilamiz. Choy poy tayyorlab turgin, qizim. Xo'p, oyi. Opa, ovora bo'lmang. Men ketaman hozir. Voy. Kuyovingiz kelib olib ketarkanlar. Nega ketarkansan? Ha, bir-ikki kun yur shu yerda. Sog'inganman seni. Ha, yo, opa. Tez-tez kelib turaman. Uyingiz juda ham menga yoqdi. O'shani uchun qolgin. Mayli, opa. Men bora qolay. Kuyovingiz kutib qoladi bo'lmasam. Mana batirni menga berdingiz-a? Biram qo'rqasan-a shu eringdan.
mayli qo'ymading, qo'ymading. Voy, kelib turgin shunaqa. Xo'p, papajon. Atir uchun alohida rahmat. Voy, qo'ysingchi, rahmatga arzimaydi. Malika? O, Malika. Malika. Yetti sakkiz. Hey Malika, ye. Labeda. Namuncha eshitmaysan. Chaqirib yotibman. Uzr, tayyorgarchilik bilan to'g'risi eshitmay qopman. Ye. Tinchlikmi? Namuncha tayyorgarchilik. Ha. Shu desiz, Madinaxon bilan Farg'ichonni chaqirmoqchi edim. Xudo xola ham kesala, balki yarash osh qilib uzr so'rab olarmidik. U yoqdan amakingiz, oyimlar kelishsa. Birga o'tirardik yig'ilishib. Qarshimasiz. Yaxshi o'ylabsan. Yaxshi o'ylabsan, mayli. Ancha bo'lib-di o'zi yig'ilmaganimizga. Mana bu muammolarni ochiq-oydin gaplashamiz. Muammolar ham hal bo'ldi. Yo'q. Ha. Nima qildingiz? Xo'sh. Qiz bilan bola haqida. Aha. Hamma ma'lumotlarni to'pladim. Ichki ishlarga topshirdim. Yaxshi. Ertadan endi bularning ishi boshlanadi. Haqiqatan ham. Faktlarni berdingizmi? Ya, ancha ish qilgan ekan bular. Yo'q. Qiyin bo'ldi-yu, lekin uddaladik. Yaxshi bo'pti. Endi quda tomonni oldida biroz uyatli bo'lib qoldik-ku, lekin biz ham ataylab qilganimiz yo'q-ku, to'g'rimi? Shu. Ertaga mana shu hamma ko'ngilsiz voqealarga nuqta qo'yamiz. Aytganingday, bir yarash osh qilar ekamiz-da. Shunaqa. Bilib tayyorgarlik qilib qo'yibsan-da sanama. Baribir singlingizga yo'q demasiz kerak-da, tayyorgarlikni boshlab yubordim. Boshqa biror narsa kerak emasmi? Osh, ovqat nima sarig'ini qilib bersangiz bo'ldi, bu yog'i tayyor. Bo'ldi. Mayli. Kerak bo'lsa yana aytarsan-a? Xo'p, dadasi. Ey xudo, o'zingiz shukr. Haqiqat borda baribir. Oxiri bahor bo'pti. Shunaqa gaplar. Faqat sevdo sizga aytmasligimni aytgandi. Ko'rishganimizni bilmasa, iltimos. Sharoit og'irligi uchun sizga aytyapman. O'zimni uyimda agar vaziyat bo'lganda olib qolardim. Lekin unaqa sharoit emasdi. Ulan o'zi yaxshimi? Ha, yaxshi. Uydagilar qayda boribdi-da? Hech kimga aytmayapti lekin. Tushunarli. Siz bilan ertaga ko'rishaylik, bir ish bor. Xo'p. Mayli, Davron aka, yaxshi etib oling. Laylo, gaplashib olishimiz kerak. Siz bilan nimani gaplashaman, bilmayapman. Qaysarlik ham yo'q bilan-da, bo'ldi qiling. Bu masalani gaplasha olmasak bo'lmaydi. Adi aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan. Anu anekdot esimga tushib qoluvdi. Aytib bering. Ye, bu kishim kenayimmilar? Assalomu alaykum, kenay. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Charchamayapsizmi? Quvonch. Keyin gaplasharmiz. Sen borur. Aytib bera qol, aka, esimdan chiqib qoladi-da. Keyin gaplashamiz, borur. Aytib bersam bo'lardi, aka. Men senga keyin dedim. Ha, mayli. Hech kim meni eshitmaydi o'z. Siz hali hammaga meni unaqa emas. Buni to'g'ri tushundi. Xullas, Laylo, Saqiza birikta gapni eshitdim. Sizni surishtirib yurishibdi. Men bilmagan biron bir gap bormi?
Yo'q. Qanaqa gap bo'lish kerak? Bilmasam. Shuni sizdan so'rayapman. Xo'sh. Men amaliyotchilarga rahbarman. Sizlarga men javob beraman. Men rostini aytayapman, hech narsa yo'q. Yetarli javob bo'ldi. Nega men haqimda hamma qiziqib yuribdi? Shuning uchun tezroq harakat qilishimiz kerak. Kumush opa, sizni kutib turuvdim. Ketdikmi? Ketdik. Kumush. Davron aka. Aytgan joyingizga keldim. Yaxshi, hozir chiqyapman. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Tinchlikmi Davron aka? Tinchlik. Sevdoni masalasi bo'yicha chaqirgandim. Mana bu kalitni oling. Birinchi qavat 10 tarafdagi uy. Nimaga bu Davron aka? Sevdo bilan ukasini mana shu uyga olib kelasiz. Agar iloji bo'lsa, bu uy manikiligini ula bilishmasin. Bo'lmasa Sevda rozi bo'lmaydi. Uzoq qarindoshim deysizmi? Qanaqadir bahona o'ylab toparsiz. Xo'p, rahmat Davron aka. Siz ularga juda ham ko'p yaxshilik qilyapsiz. Xudo xolasa, hammasi Allohdan qaytsin. Xudo xolasa. Iloji bo'lsa, bugun o'g'illarni bu yerga ko'chiring. Hamma sharoitlar qilingan. Bu yerda qiynalishmaydi. Mayli. Alo, Sevdo? Voy, kelinglar. Muzaffarjon, yaxshimisiz? Isulada charchamay, yaxshi kelyapsizlarmi? Rahmat, yaxshi. Voy, bormisiz o'zi ko'rmay ketdingiz. Yuribmiz. Men pastda bo'lib tura qoling. Voy, bir piyola choy ichib keting dadasi. Hech bo'lmasa yuring. Voy. Keling. Uyim mana shu. Uyim yoqdimi sizlarga? Keling, kiring. Keyin ketasiz. Sizlar qayerga ketdingiz? Kelinglar. Kelaveringlar. Yuring, yuring. Aka, qarish voring. Xo'p, singlim. Musaffarjon, shunaqa tez-tez kelib turinglar, xo'pmi? Xo'p. Sizlar kelsanglar xursand bo'laman. Amunda opa singil o'tirib gaplashamiz. Dardlashamiz. Xo'p, bo'ladi. A, yoshlikni eslaymiz, a, singlim? Ha. Aytgancha, bojizam ketganlar. Yuborib turing, qizlar bilan o'zim yolg'iz qolib ketdim. Bo'ldi, bo'ldi, keladi, xudo xolasa. Boringlar sizlar ham, qoladigan bo'ldi. Albatta boramiz. Opa, siz ham o'ting, jiyanlarimni olib. Men pastda o'tib turaman. Boraman, xudo xolasa. Xo'p, hozir aytaman. Xo'p. Hozir turib turgin, men tez. Xo'p, xo'p. Tezroq bo'ling, opa, faqat. Mana ushla.
10 ta yetadimi? Yetadi opa. Ha. Faqatcha menga qara, jiyanlaringni yaxshilab kuzatgin. Anu Sevdo bilan uchrashyaptimi yo'mi? Agar ko'rsang, menga oq qizmi tomizmi aytgin. Xo'p, xo'p opa. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Xo'p. Haligi hammasini siz aytgandek qilaman. Ering bilmasin. Yo, bilmaydi opa. Bo'pti opa, men tusha qolay kutib qoldim. Hammasini yetkizib turgin. Xo'p bo'ladi opa, xo'p. Bo'pti, yaxshi bor. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Ha, bo'pti. Yaxshi borgin. Xo'p opa, yaxshi o'tiring. Xo'p, kelib turgin. Mayli. Opa? Ha. Meni ham shaharga olib ketasizmi? Olib ketaman. Sen yaxshi o'qigin. Xudo xohlasa, o'qishga kirib olsang. Keyin u yerda ishlaysan. Birgalashib sharoit qilamiz. Oyimni ham olib ketamiz. Hammamiz yashaymiz birga. Mana xudo xohlasa, katta bloger bo'lib ketaman, opa. Endi bir hunarni o'rganishing kerak baribir. Yaxshi o'qigin. Oyim bizni qanaqa qiynalib katta qildilar. O'zing bilasan. Shunga yarasha biz ham javob qaytarishimiz kerak. Shuncha qiyinchilik ko'rganlari yetadi oyimni. Xudo xohlasa endi bu yog'iga hamma sharoitimiz zo'r bo'lib ketadi. Mani ham o'zimi zo'r rejalarim bor, opa. Yaxshi. Rejalaringni amalga oshirishing uchun yaxshi o'qishing kerak. Ha. Qancha yaxshi o'qsang, o'zingga shuncha foyda. Xo'p, opa. Ukiz uxladimi? Ha, uxladi. O'tiring. Kumush opa. Bu uy kimniki o'zi? Kelguncha so'radim, indamadingiz. Bu uy bir qarindoshimizniki o'zi. Hozir chet elda. Oilasi bilan ishlagani ketgan. 3-4 oyda kelsa kerak. Ungacha shu yerda turib tursanglar bo'ladi. Ha. Chunarli. Ijara haqqi qancha? Qanaqa ijara haqqi? Shunda turaverasan. Mani yaqin qarindoshim pul olmaydi. Voy. Ularning xabarlari bormi o'zi? Xabari bor. Kecha kechki payt gaplashdim o'zim. Keyin kalitini olib kelaverdim. Keguncha turib turavergan. Keyin nimadir o'ylaymiz. Nima qilasan hozir ortiqcha xarajat qilib? Baribir ulaga ham yaxshi. Uyda odam bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Rasa yaxshi odamlar. Rahmat, Kumush opa. Lekin ijara haqini aytganlarda berardim. O'sha pulni dori-darmonga, ro'zg'orga ishlatasan. Kerak emas pullaring. Ular o'ziga to'q oilalar. Ularning yana katta hovlilari ham bor. Puliga qarab qolmagan. Chinarli. Rahmat, Kumush opa. Biz uchun shuncha yugurib keldingiz, shuncha yordam berdingiz. Xudo xohlasa albatta qaytaramiz. Xo'p. Endi biror narsa pishiraylik. Yur, ko'raylik, nimalar bor ekan. Bu uyda anchadan beri odam turmaganda, shuning uchun men ham nima bor, nima yo'q bilmayman. Siz nega ularga bunchalik yordam beryapsiz? Hatto uyingizga chib berib qo'ydingiz. Ularga g'amxo'rlik qiladigan ota-onasi o'tib ketgan. Nima demoqchisan? Do'stligimiz shu kungacha ekan. Mayli. Omon bo'l. Menimcha sizdan xavotir olyapti. Nimaga mendan xavotir oladilar? Bilmadim. Axir ularning hayoti boshqa, mening hayotim boshqa.
Bendesin kullesin yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qullasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.